Assalomu alaykum, obunachilar, yaxshimisizlar, sog' salomatmisizlar? Dorilarning narx navolarni qisqacha ko'rib chiqamiz. Davron akam yonidan kelganmiz. Assalomu alaykum, Davron aka. Mana shunday qisqacha hozir dehqonchiliklar kerakli yerlardan boshlayveramiz. Qimiz donasi necha so'm? Bular necha so'm? Donaga 2000 so'm. Bu pashalaringiz ne? 20 000 so'm pashkasi. Pashkasi 20 000 so'm. 18. 18. Ko'proq olsangiz 18 beradi degan. Ko'rma chiqqandarlar ne? Buna 2200 ko'pasi. 2200 ko'proq olsa. Donaga? Mana 3000. Dona 3000 so'm. O'zi bir sotilib turibdi. Ha. Shu ro'zg'orga kerakli yerda yana har zamon yuzimlar, plistari. Polikulning o'rnini oshidi bang. Ava. Bular necha so'mdan? Poligonni оптом bahasi 2800, dona 5000 so'm. 3 pachkasi 2800 so'm. Ava, оптом bahasi. Оптом bahasi 2800 so'mdan. 2 ampul oladi 5 grammdan 10 gram bo'ladi. Ava. Tarakandarlar? U shprizda 5000 so'm оптом bahasi. Российский. Российский 5000 so'm. Ha. Yana nima bo'ladi? Ko'rma chiqqan dori, mana har uyda ehtiyoj bir pachka, bir pachka olib ko'rish kerak. Bular necha so'm? Qarang, 1000 so'm. Yaxshi bering uni. Telefoningiz. Bular necha? Telefon kimniki? Buni 5 ama uzatib. Birsang qolib ketibmi ya? Yo'q, iz qoldirib ketdim. 5000 mi, necha so'm? Buna 5,5 оптом bahasi. Ha, 5,5 оптом bu. 8000 so'm. Dona 8000 so'm ekan. 800 so'mdan tushadi 10 dona bu. Ha. Ko'rma chiqqanda yomon qatib tashlaydi degan. Dim ajoyib yosh. Rossiyskiy. Yana ichki mollar ustida sevatamalar ham bor yana. Bitga qarshi. Buning qancha so'm? Qaysi? Bu 800 so'm оптом bahasi. Ha, 800 so'm оптом bahasi. Donaga 1000 so'm o'sha. Ha, yarashib berasan оптом yeri be, hamma narsa. Bo'rqutlari 800 so'm. Donaga 1000 so'mdan. Ha, G'oz Pachka olsangizlar- ichirib qolaman. 800 so'm, donaga 1000 so'm ekan. G'oz moli ham tashlab turibdi. Qurtlaring litri necha berasiz? Qaysi? Kattani. Mana qara, buni nesi bor? Bu 60liklar bor. 165. 16,5 ming so'mdan tushadi har bir 100 grammi. Ha. Yana bu 140 so'm. Nurel 55%, 140 ming so'm. Ha. Paramlar bor 140 ming so'm. Ha. Bu bularni o'rtacha necha so'mdan berasiz 100 gramm qiladi? O'rtacha bahosi 12 ming so'mdan to 22 ming so'm odam bor. Ha. Yana masalan Qulayda, ha. 70, 65, 65 Ha. foizlar. Ha. 60lik, 55lik, 60liklar bor. Bular 20 ming so'mdan. 5 Ha. foizlar bu 12 ming so'm, 13 ming so'm. Unda plyus dorilardan endi xudo xohlasa polekul, salekul, impak bularni oldirasiz iloji bo'lsa. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ha, bu chibin dorilar necha so'm kichkinasi? Ular 10 ming so'mdan tushadi, 120 ming so'm bo'ladi bu. 12 dona bor. 12 dona bor, 300 grammlik qo'shiladi, ha? 300 grammlik bu. Ha, 200 grammlik. 300 grammligi 175. Donaga 13 ming so'mdan mana shundan tushadi. donaga 10 ming so'mdan berasizmi buni hozir? Yo'q, dona 12, 13. Ha, 12, 13. Sotamiz. Ha, оптом ga Dona 15. shunday tushadi, ha? Havo. 300 grammlik. Ular 10, salkam 15, 175 blok, 12 dona bor. Hozir aytam 14 mingcha so'mdan tushib boradi u. Dona qancha berasiz mana 300 grammlik? Havo, 300 grammlik. 18 mi bu? Ha. Ha. Dona 18. Ha. Оптом bahasi arzon tushadi. Chibin qog'ozlarning? Bu 2200 so'm tushgan dorilar. Yaxshisi. Havo. Xitoyki. Yana nima ular bor yana? Hamma o'z bor bu yerda yana. Porsib, porsib. Davron aka deb kelaverasizlar, xudo xohlasa. Hamma o'z bor bo'pti. Mana pisildoqlar necha so'm donasi? Va dona 5000 dan. Dona 5000 dan. 4,5 originali. Originali. Prostoyi bu 3,5 ming so'm. Ha, ko'pgacha deydi-da. Ochib tashlaning. Osh toshlar 800 so'm оптом bahasi. Ha, 800 so'mdan. Va dona 2000 so'm. Dona 2000 so'mdan. 2000 so'm dona. Dona 2000 so'm, оптом ga 800 so'm. Moment kelaylaring katta. Ular оптом bahasi 6000 so'm. Оптом bahasi 6000 so'm. Donaga Xullas kelishtirib beradilar bu yerda mavjud. Ha, donasi 8 dan ekan. Bu yana bu ana u raqamlarning anasini keltiradi. Optim darvozamon hozir hammani kirib 1500 so'm optim bahosi. 3000. Hamma ish to'ladi bu yerda bir joyda. Xudo xohlasa. Sen manzilni tanishtiradigan bo'lsak, shunday, xudo xohlasa. Suv qatorda baytallar yerda. Suv qator orqan qatorda to'g'ri kelsangizda o'ng qo'lda bo'ladi. Bu yoq Urganch stenkadan kelsangizda chap qo'lda bo'ladi. Shunday ugoloyda mushta. Kelaverasizlar xudo xohlasa. Hamma ish bor, bugiz, sugiz. Necha so'm bugizlar? 1500 so'm optim bahosi. Dona 1500 so'm. Hamma ish kelishib beradilar bu yerda. Darona qadab kelaverasizlar xudo xohlasa. Mana kichkina optimga kelganmiz. Kichkina optimda bunday do'kon bor. Feruza opaning do'koni. Hamma yerda bor. Qopqoqlar necha bo'ldi? 23 000 so'm. 23 000 so'm. Toshkentskiy nerniki bu? Toshkentskiy 23 000 so'm. Rossiyskisining 30 000 so'm rossiyskiy. Mana sezon boshlandi xudo xohlasa. Banka bosishma, kompot murabbo. Yana banka ochish eleklar. Necha so'm bo'ldi banka elak? 105 000 so'm. Rossiyskimi? Ha, rossiyskiy. Hozir sezonga kerakli yerlarni olamiz. Pannarik, kechda suv qochaman desangizlar. Pannariklar kattasi necha so'm? Feruza opa? 45 000 so'm katta pannarik. Mana kichikilari. Bu kichkinasining? Bu kichikilari necha so'm bo'ldi? 25 000 so'm. Qisqacha tanishtirib ko'raylik. Vajni salfetkalarning katta 72likmi bu? 120 dona olgan 10 000 so'm. Mana shundan birni berasiz. Savol necha so'm? 5000lik 4,5 beriladi. 5000lik 4,5 beradi. Urganch чистый. Yo'q, чистый 5,5. Ha. Bu normal desang. Berisi 5,5 mi? Shundan 4 ni bering. 5,5dan to'g'ri keladigan bu 6000 so'mda turibdilar, 5,5dan. Bir soda berasiz. Aprel. Yerdan hamma ish bor. Optim yarashtirib beradilar. Manzil bu yoq dori tanishtirib o'tdi-ku. Dori shundan o'ngga aylansangiz kichkina optim deb aytiladi. Kichkina.